yaxshi guvoh. Bir savdogar o'z qabiladoshidan 1000 oltin dinor qarz so'rab boribdi. Men pul berib turishga roziman. Biroq tamoyilga ko'ra bir guvoh bo'lish kerak, debdi qarz berayotgan odam. Shohidlikka Alloh kifoya, debdi savdogar. Men buni qabul qilaman. Ammo sen safardan kelmay qolgan taqdirda pulimni qaytarib berishga bir kishi kafolat bo'lib turishi zarur. Kafolat bo'lib turuvchi ham Alloh, javob beribdi savdogar yana. Mayli. Men bunga roziman, debdi qarz berayotgan kishi. Men senga o'zimiz kelishgan muddatga 1000 dinor berib turaman. Savdogar pulni olib, dengiz osha uzoq safarga yo'l olibdi. U hamma ishlarini bitirib bo'lishi bilan darhol aytilgan muddatda qarzini qaytarish uchun orqaga qaytib ketadigan kema qidiribdi. Baxtga qarshi bir qancha vaqt unga kerakli yo'nalishda qatnaydigan kema topilmabdi. Guvohim Alloh bo'lgani sababli zudlik bilan omonatni qaytarishim shart. Xavotirga tushibdi savdogar. Qanday qilib o'z vaqtida qarzimni qaytarsam ekan? U chora atrofga qarab, to'lqinlar qirg'oqqa chiqarib tashlagan bir yog'och bo'lagiga ko'zi tushibdi. Shunda savdogarda yog'ochning ichini o'yib, kavak qilish fikri kelibdi. U 1000 dinor pul bilan omonat bergan odamga yozilgan xatni kavakka joylabdi va teshikning og'zini zichlab yopibdi. U yog'och bo'lagini olib, iltijo qilibdi. Yo Alloh, mening 1000 dinor qarz olganligimdan xabardorsan. U odam guvoh talab qilganida seni shohidlikka keltirsam qabul qildi. Men sidqidildan qarzimni o'z vaqtida qaytaraman deb harakat qilsam ham buning ilojini qila olmadim. Endi esa bu omonatni sen orqali berib yuboraman. Savdogar shunday deb yog'och bo'lagini suvga tashlabdi va u ko'zdan g'oyib bo'lgunicha orqasidan qarab qolibdi. Belgilangan muhlat yetib kelganida pulni omonatga bergan odam uning dinorlarini olib kelayotgan kema kelgan kelmaganligini bilish maqsadida dengiz bo'yiga boribdi. Belgilangan muhlat yetib kelganida pulni omonatga bergan odam uning dinorlarini olib kelayotgan kema kelgan kelmaganligini bilish maqsadida dengiz bo'yiga boribdi. U kemani ko'rmabdi. Ko'zi faqat o'tin bo'lishdan boshqa narsaga yaramaydigan yog'ochga tushib, uni olib ketibdi. Uyga kelganidan so'ng o'tinni yorib ko'ribdi va uning ichidagi 1000 dinor pul bilan o'z nomiga yozilgan maktubni ko'rib, hayratining cheki bo'lmabdi. Bu arada savdogar uyga qaytadigan kemaga o'tirib, vataniga kelgan zahotiyoq oyog'i yerga tegmasdan qarz bergan odamning uyiga o'qdek uchib boribdi. Xudo shohid, shoshib-pishib tushuntira boshlabdi u. Qasam ichib aytamanki, qanday qilib bo'lsa ham omonatni o'z vaqtida qaytarishga harakat qildim. Kema qidirib topa olmadim. Birinchi uchragan kemaga o'tirib, hozirgina kelib turibman. Mana sendan qarzga deb olgan 1000 dinor pul. Omonatingni olib qo'y. Qarz bergan kishi esa pulni bir chetga surib, savdogardan so'rabdi. Sen menga nimadir jo'natmaganmiding? Axir aytib turibman-ku. Bugungi kelgan kemadan boshqa kema topa olmadim deb. Pul bergan odam kulib debdi. Alloh sen tarafdan kafil bo'lib, yog'ochning ichiga solib jo'natgan omonatingni menga yetkazdi. Bu pulni o'zingga olib qo'ygin va haq yo'lida doimo shunday yurgin.